Demek bugün sizler bilen Celsius 3 teknolojisinin imkaniyetleri bilen tanıştı. Devam ettiremiz. Aldım dilemi işte başlangıç Celsius'ta asaslarını görüyen bu şey. Bugünkü dertimizde en yani Celsius 3 teknolojisinin aynen özüge gene tekişliği bugün katar bürolarımız var. Anlatıyor bürolar bilen demek tanıştı başlayalım. Demek web sitelerde hazır bir günde işletilen asaslı teknolojilerden biri oldingi holatlarda mesela biror bir saytni chizib yaratilgan bo'lsa u yerda e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak bir xil holatda faqatgina deylik bir xil rangdagi bloklar emas ya'ni ranglarni bir-biriga qorishmasidan demak foydalanishda ko'rishimiz mumkin bo'ladi u narsani biz demak gradient deb nomlaymiz va ana o'sha gradient usulida demak web sahifani ishlarini bajarishimiz mumkin bo'ladi masalan biz oddiy bir blogni hosil qildik margin 0 hamda padding 0 nomli masalan umumiy xususiyatlarni tanlab olganimizdan keyin sayt texnologiyasi bo'yicha 960 pikselga siz butvoni martadani yoniga yoki ba'zi kinolaylar admanlarda birga ko'ringlar bo'yini masalan 600 pikselga tenglab qo'yyapmiz va ajrab turishi uchun masalan border mana IP'ni kirsalar turib turadi. Xo'p, bilan demak oddiy standart bo'lgan blokni yaratishimiz mumkin bo'ladi. Demak, gradient nomli tushuncha bu CSS 3 ta yangi buyrug'i hisoblanadi. Mana biz ko'rib turibmiz, blokni ajratib oldik, marginni demak 0 aqtoga qo'ydik. Demak maqati. Sizlar aytasizlar. Yo'q, sekinroq gapiring. Sekinroq gapiraymi deyman. Hop. Nima desa ularni quribdi hammamiz. Sizlar nima qilmay? Radminda oladimi? Hop, davom ettiramiz. Demak, ana shu blog uchun biz background degan xususiyatni ko'rdik. Masalan, background color taloncha rang deydigan bo'lsak, ana shu blogni orqa fonini mana shu aytgan rangimizga ajratib beradi. Ana endi CSS 3 dan boshlab background image nomli xususiyatga faqatgina nima berish bilan birgalikda gradient berish imkoniyati bor. Gradient ikki xil bo'ladi. Chiziqli gradient nima deyak, radiusli gradient bo'ladi. Ya'ni chiziqli gradientni biz liner gradient deb nomlaymiz. Qaysi tarafga tu masalan top deb beramiz va undan keyin mana shu gradientni qaysi ranglar bilan qilish kerak. Masalan, ikkita mana shu rang yordamida qilinsin degan holatda yoziladi. Ana endi ana o'sha buyrug'imizni WebKit liner gradient deb nomlangan buyrug'ini ham demak ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu yozgan buyrug'imiz hisobiga demak ko'radigan bo'lsak, veb saytimizda biz aytgan blokni foniga shu aytgan ikkita rangimizni yordamida ikki xil направлениеga, ya'ni ikki xil yo'nalishga qarab turib, demak shu ikkita rangni qorishmasidan bizga rasmni o'zi generatsiya qilib beradi. Masalan, dizayner mana shunaqa qilib chizgan bo'lsa, biz endi aynan shu rasmni qirqib olib turib, bunga qo'yib yotmasdan mana shu buyruq yordamida o'zimizga kerakli bo'lgan, demak gradientni hosil qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, liner gradient buyruqqa e'tibor beramiz. Liner gradient buyrug'iga birinchi qaysi tarafga qarab? Masalan, to top deyapti. Tepaga qarab ketgin deyapti. To left deb yozyapti. Chapga qarab turib, masalan, qizildan boshlab faloncha ranggacha borgan. Qizildan boshlab faloncha ranggacha, ya'ni ko'kgacha borgan chap tarafga qarab degan holat bo'yicha yozadigan bo'lsak, mana ko'rib turibmizki, qizildan boshlab chap tarafga ko'k rangni, demak, ikkala rangni birgalikda qorishmasini hosil qilib bermoqda. Uchta rangni hosil qilmoqchi. Masalan, siz bu narsani yozaylik, body ga yozaylik.
body'ga yozyapman. Background image, liner gradient, masalan, O'zbekiston Respublikasi bayrog'i rangida qilmoqchimiz. To bottom, ne? Pastga qarab, demak, tepa rangimiz. RGB, demak, havo rang bo'lsa, qanaqa edi kodi havo rangda? 00. 00. Keyingi rangimiz. Va oxirgi rangimiz green. 0 F 0. Rejimida demak amalga oshiradigan bo'lsak, pastki qism demak WebKit ham mana shu rangda beryapmiz. Hozircha endi umumiy beryapmiz. Mana demak bizda veb saytimizni umumiy foni ko'rib turganimizdek, ana o'sha 3ta rangda qorishmasidan 3ta rangda birlashmasidan demak iborat bo'lishi mumkin bo'ladi. Mana shunga o'xshagan holatda demak biz to bottom to dan tashqari to menimcha bottom right nomli element ham bor edi. Agar bottom right deb bersam, o'ng tarafdagi pastga qarab. Bu bir tarafni bersiz, o'shini proportsional holatda olib turib, demak u tarafdan bu tarafga qarab, masalan, diagonalni chizib qo'yish mumkin bo'ladi. Mana shunga o'xshagan holatda yoki to ikkita beradiganini ko'rsatamizmi? Ha, uni tushuntiraman. Sababi gradus o'xshagan narsa. 30 gradus deb bersak, 30 gradus, ya'ni shu gradient endi bukurasida aqa, baqa qiyshaytirib va hokazo qilib degandek xohlagan ko'rinishida amalga oshirib ketishingiz mumkin. 90 gradus deb gradusdan nima bilan qolaverasiz? O'rtaga, chapga, o'ngga degan narsa bilan qolaverasiz. 90 ma'noda o'zi. Asli manaqa edi, bu tarafga bukib olyapsiz. Bunga uchun masalan 95 mana 70 holatlarni beradigan bo'lsa, 70 gradusga gradientni demak joylashish elementini ana shunga o'xshagan holatda amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, e'tibor beramiz. Mana shu buyruqni endi biz nima uchun ikki marta yozyapmiz? Sababi aynan mana shu kodni men masalan mana shu yaratilgan veb sahifamni ochmoqchiman, masalan, Firefox brauzerida. Firefox brauzerida demak mana shu kodimizni ochib, shu jarayonimizni ko'rmoqchi bo'ladigan bo'lsak, xo'p, ishlayapti, lekin Firefoxda ayrim eskiroq versiyalarida, masalan, menda Firefox ham nisbatan yangi versiya. Shu Firefox masalan, bu Firefoxni ham qismini yutadigan bo'lsak, Firefox versiyasi masalan 43. 43 ani nisbatan yangiroq versiya. Sizda deylik eskiroq versiya bo'lib qoladigan bo'lsa, mana u yozgan kodimiz bu yangi buyruq bo'lganligi uchun ayrim brauzerlarda ishlamaydi. Shuning uchun CSS3 texnologiyasida yangi chiqayotgan buyruqlarni biz WebKit uchun, O uchun, Moz uchun qilib, demak, 4 xil versiyasida yozamiz. Ya'ni WebKit uchun yozilganlari bu Google Chrome va Safari brauzerlari uchun, O uchun yozilganlari masalan Mozilla brauzeri uchun, O Opera uchun, Moz o'z navbatida Mozilla brauzeri uchun demak amalga oshishi mumkin bo'ladi. Masalan, demak ochsam mana Mozilla'da ochsam sariq chiqyapti. Chrome'da ochsam yashillikcha turibdi. Sababi men kodda aytyapmanki, Mozilla'da ochsam mana bo'yicha ishlasin deyapman, Chrome'da ochsa bu bo'yicha ishlasin deb yozibdi. Ya'ni brauzerga qarab turib, demak buni rejimini o'zgartirish tartibini amalga oshirish mumkin. Bir xil sayt odam qaysi brauzerdan kirganligiga qarab turib, o'sha qaysi metod bo'yicha ishlayotganligiga qarab turib, uni turli xil ko'rinishlarida jarayonlarni amalga oshirish mumkin bo'ladi. Asosiy element demak biz buni background imageiga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Masalan, men saytni davom ettiryapman. Demak, o'rtani foni oq rangda. Men masalan saytda bitta div ID site hosil qilganimdan keyin bu yerda div ID masalan header nomli blogni hosil qilyapman. E'tibor bersang, mana o'rtasi oppoq holatda turibdi. Endi header deb nomlangan blogimni tuzayotgan paytimda ham uni albatta o'sha kerakli bo'lgan parametrlarini ko'rsatgandan keyin, masalan 60 piksel qilgandan keyin bunga ham nima yozishim kerak? Background image.
background image'ga demek o'zim o'l linear gradientni yozganlaring o'zi yetadi. Masalan, to right. Masalan, hop, orange'dan green'ga degan holatda demak buyruqni yozib, o'ngga endi orange'dan green'ga bo'lasiz. Degan tartibda beradigan bo'lsa mana orange'dan green'ga qarab, o'ng tarafga qarab yurgin deb demak chizib beradi. Endi ba'zi brauzerlarda bu ko'p demak ishlamay qolishi mumkin. Masalan, Firefox bizda poddeshka qilyapti. Opera eskiroq versiya bo'lsa yoki masalan internetda siz bilmaysiz, u kirayotgan odam qaysi versiyada ishlatyapti, u XP ishlatayotgan bo'lsa, sistemasi eskiroq o'rnatilgan bo'lsa, brauzer ham eskiroq versiya bo'lishi mumkin va natijada bu buyruq ko'rsatilmasdan qolishi, ya'ni ishlamasdan qolishi mumkin bo'ladi. Esimizda bo'lsa, mana o'z saytimizda HTMLbook.ru degan saytimizda qator ana o'sha CSS parametrlari, CSS dili buyruqlari yozilgan. Va ana shu joyda demak keltirib qo'yiladi. Har bitta buyruq, har bitta deylik nima, masalan, men linear gradient, masalan, qidiradigan bo'lsam, linear gradient degan buyruqni demak bizga topib, tanishtirayotgan paytda bizga demak ko'rsatib qo'yadi, mana o'sha deylik keltirilayotgan elementimizni, mana lineal gradient, vertical linear gradient masalan, birortasiga ixtiyoriy holatda kirib ko'radigan bo'lsak, ana o'sha deylik bizda buyruqni, hop, mana vertical linear gradient degan buyruq mana Internet Explorer'da ishlamaydi. Chrome'da 3-chi versiyasidan yuqori, Safari'da 5-chi versiyasidan yuqori degan holatda. Opera'da ham ishlamaydi. Chunki bu WebKit faqatgina ana shuni o'ziga mo'ljallangan holati hisoblanadi. Gradientlar bilan berilyapti, mana example'lari, boshqa holatlari, shunga o'xshagan demak elementlari bor. Xo'p, masalan, endi linear gradientni o'zini tekshirib ko'rsak. Linear gradientda dokumentdan jo'nimiz bilan bu demak mana shu lineal gradient hisoblanib, bitta funksiyani o'zini bermayapti, prosta to bilan qarang, pozitsiyani berasiz, boshlang'ich rang, oxirgi rang degan holatlarni keltiryapti. Bu gradient berishdi aytdim mana bu rangdan u ranggacha o'sha necha gradusda kelyapti. Bitta yozmayapti, o'sha buyruqlarda demak albatta ko'rsatib qo'yiladi, ana o'sha deylik sizda keltirilayotgan elementni, o'sha linear gradient nomli buyrug'ingizni qaysi holat bo'yicha qanday deylik ishlayotgan tartibda sizga demak qo'shimcha holatlarini amalga oshirib berishini va qaysi versiyadan boshlab demak ishlashlarini ko'rsatib qo'yadi. Shuning uchun ham biz oldindan hisobda olmagan holatda zamonaviy buyruqlarda demak o'z-o'zidan linear gradient ishlab ketadi. Ayrim holatlarda ba'zilarda chiqmay qolishi mumkinligini hisobiga demak biz ana o'sha hamma brauzer uchun alohida demak ma'lumotlarni keltirib o'tishimiz talab etiladi. Mana bizda demak spravochnik batasi, bitta mana bizda spravochniklar to'liq hamma buyruqlar bor. Ko'ryapsiz? Ko'chirib qo'yaman. Ko'chirib nima qilasiz joyiga? Internet turibdi tayyor. Ko'chirib olsangiz o'qimaysiz. Internetga kirib o'qisangiz o'shunda o'qiysiz. Mana demak, Internet Explorer uchun MC bilan, Mouse uchun Mouse bilan, Opera uchun O bilan qilib har bitta narsasini alohida demak yaratish kerak ekanligini demak ko'rsatib qo'yadi. Shunga qarab turib, demak siz o'zingiz o'sha veb saytni qurayotgan paytingizda ishlarini amalga oshirishingiz, buning ustida demak jarayonlarni bajarishingiz mumkin bo'ladi. Har bitta tugma uchun, yozuv uchun va hokazo ana shunga o'xshagan elementlar uchun demak biz bemalol foydalanishimiz mumkin bo'ladi.
Keyingisi, demak keyingi elementimiz ana endi mana birgalikda ko'ramiz. Bu radial gradient. Demak radial gradient nomli buyruqni nima o'rganishga harakat qilamiz. Radial gradient e'tibor beramiz. Bu ham xuddi ana shunga o'xshash tartibda amalga oshiriladi. Background imagega yoziladi. Demak mana shu narsa teng deymizda radial gradient. Demak radial gradient afzallik tarafi shundaki radial gradient o'zidan demak hali masalan bu doska bo'ladigan bo'lsa lineyli gradientda biz ikkita nuqtani olib olyapmiz. Mana bu yerdan bu joyga deyapsizda ranglarni berib turib u rangdan bu rangga o'tib ketyapmiz. Endi radial gradientda qanaqa qilamiz? Radial gradientda mana bu sohadagi birorta to'sgan olib olamiz. Mana shu nuqtani olib olamizda shundan aylanib o'tsa demak rang tarqab boradi. Masalan qizildan oq qolsa mana bu yerda qizil bo'lib oqarib ketadi. Mana ham qizil bo'lib aylana ko'rinishi deydi. Ya'ni aylanadan to'g'ridan to'g'ri chiqib boruvchi maxsus gradient oynasi hisoblanadi. Demak, radial gradientni birinchi parametri berilyapti. Bu parametr demak, ana shu aylananing markazi qayerda joylashadi degan holatimiz hisoblanadi. Undan keyin demak, tipi, demak bizda sirkl tipida bo'ladi. Standart qoradan oqdan qoraga. Xo'p. Va aynan buni ham albatta WebKit holatini ham ko'rsatib o'tilishi kerak. WebKit holatini ham ko'rsatib o'tsak, mana 30 ga 30 nuqtada oq markazim bor. Bu mana bu holatga qarab ketyapti. Endi mana shuni masalan o'zi 900 piksel 430 pikselga 30 piksellar deb qo'yadigan bo'lsam, markazida bo'ladi. Markazi oq, chekkasiga qarab, demak, qora rangda hali quyoshga o'xshagan, deylik, kunga o'xshagan prinsip bo'yicha ishlash mumkin bo'ladi. Masalan, 430 ga 80 bersam, o'zi 60 pikselida markaz pastda qolib ketib qoldi. Buni bunday nimaga qarab turib, figuraga qarab turib, obyektga qarab turib, o'zlaringiz chizishlaring kerak. Ansinga qarab turib, qaysinisiga radial, qaysinisiga nima bersak bo'ladi? Lineyli gradient u bir xil bo'lib qoladi. Radial gradient ko'ryapmiz, uni nimasi ham bor albatta. Aytishdan chiqib qopti. Mana 430 ga 20 pikselda sirkl berganim uchun mana o'tda aylana shaklida berilyapti. Endi bundan tashqari mana e'tibor bering, necha xil usuli bor. Contain berilyapti. Ya'ni o'zidagi blokka yaqin holatda mana shunga o'xshash holat. Closest corner bu versiya bo'yicha, farthest corner side, cover holati. Ya'ni ma'lumotga qarab turib, uzoqligiga qarab turib hisoblanadi. Masalan, men circle zone'iga mana shu joyga cover yozsam, cover yozadigan bo'lsam, gradienti demak ko'rinishi mana o'zgaradi. Cover bo'lib ketdi. Ya'ni o'sha ustki qism hisobida ana shu turgan pozitsiyadan boshlab demak tarqalishini amalga oshirish mumkin bo'ladi. Mana shunga o'xshagan holatda turli xil ko'rinishdagi shakllarda turli xil deylik versiyalar bo'yicha ishlarni demak hammasi mana shu 2 dona buyruq yordamida o'zimizga qulay mos holatda demak ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Va bu buyruqlar demak sizda 100% ishlatish uchun erinmasdan Opera uchun va Mozilla uchun ham yozib keting. Hozir masalan o'zingizda qilayotganingizda bitta Chrome o'zida ishlatib ko'ravering. Keyinchalik masalan haqiqiy birorta sayt qilib internetga qo'yadigan holat bo'lsa, uni Opera Chrome'larni ham hisobga olib ketish kerak. Sababi Shadow'ga olib ketish kerak. Sababi biz oldindan bilmaymiz auditoriya internetga qaysi brauzerdan kiradi degan holat. Mobil versiyalarda ham masalan mobilni brauzerlar ham o'zida qaysi platforma bo'yicha ishlaydi. Masalan, iPhone'dagilar Safari platforma bo'yicha ishlaydi. Mo Chrome'ga o'xshagan platforma ishlaydiganlar bor Android tizimalarida. Keyin Opera'larda o'zi Opera platformani ishlatadi. Masalan, men Chrome uchun yozadigan bo'lsam, ko'pgina Android'larni paddeshga qilish mumkin. I nimadan ham paddeshga qilaveradi iPhone'ni. Chunki iPhone ham Safari platforma, Safari bilan nima ikkalasi bir xil WebKit ishlatadi.
Shuning uchun ikkovida bir xil chuqur. Lekin Opera Mini'dan kirganlarda bu saytda o'sha joyi masalan bo'sh bo'lib qolib, demak saytingizning ko'rinishini buzib qo'yish ehtimoli bo'ladi. Shunaqangi holatlar yuzaga kelmasligi uchun gradientdan foydalanayotgan paytda albatta ehtiyotkorlik bilan har ehtimolga qarshi turli holatlarda, demak turli jarayonlarni hisobga olib borilsa yana ham yaxshi, yana ham demak foydaliroq bo'lishi mumkin bo'ladi. Mana deylik, mana shu sayt ham bor, saytda aytib o'tdik, juda yaxshi, demak biz uchun spravishniklar bor. Shu spravishniklardan foydalanib, buni uchun turli xil mana juda ham ko'p elementlar bor. Endi ko'pini ko'rdik. Ko'pi deylik, ba'zi birlar bizga kerak ham bo'lmasligi mumkin, lekin ayrim holatlarda, ayrim joylarda demak shulardan ham foydalanib qolishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bular o'sha aytganimdek CSS 3 buyruqlarini demak davomiy ko'rinishlari hisoblanadi. Qanaqa savollar bor? Birinchi savol ko'rdingizmi? Qaysi savol? Stop. Endi fondi sizni oldingizda turadi. Qarang, gradientdan ya savolaman desiz, ya savolasiz. Agar gradient siz nima qilinadigan bo'lsa, uni endi iloji yo'q. Rasm qilib qirqib olishingiz mumkin. Endi ba'zi joylarni masalan gradientda olsangiz bo'ladi. Masalan, o'sha brown folio degan bizning demak shablonimiz bo'ladigan bo'lsa, bu shablonda juda u darajada qilinmagan. Sababi shablonda hali teng bo'linganda bunda gradient qilsa u bir-biriga nima bo'lib ketadi? Kirishib ketadi. Bunda tochna-tochna bo'lingan. Shuning uchun buni rasm qilib qirqib olgan maqsadga muvofiq. Ko'rsatib berdi shekilli rasm qilib qirqib olish. Bunday jitta joyini qilib qo'yib turib, o'shani faktorga qo'yib yuboradigan bo'lsak, qayta-qayta ana shu bloklarni ko'rinishini amalga oshirib berish mumkin bo'ladi. Endi xuddi o'sha shablondaqa chiqish uchun o'sha rasmni xuddi shunaqa saqlab olsangiz, o'shinda o'shunaqa chiqadi. Rasmni o'zini shu turishda saqlab olish kerak, rasmni o'zini o'lchami juda ko'p. Yozuvlarni olib tashlab, rasmni o'zini saqlasangiz, ana shunda siz aytgandaqa chiqadi. Bo'lmasa u holatlarda endi ma'lum bir nimalar bo'ladi. Hech o'sha jitta joyini faktor qilsangiz ham o'sha holatlar amalga oshirilib qolishi